Assalomu alaykum, Humoyun Usta Uz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Mana shunday chiroyli, sifatli uzum tog' qo'ydirish maqsadida yurgan aka ukalar, Xudo xohlasa, biz mana navbatdagi ishimizni, navbatdagi fayzli xonadon egalari o'zlari bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, o'zlari yoqtirgan shu uzum tok valishni zakaz qilishganda, Xudo xohlasa, olib kelib, mana o'zimiz kelib o'lchab ketib, joylariga chiroyli qilib ustanovkasini qilib berdik. Albatta, bu ishimizni, aziz yurtdoshlar, Andijon viloyati Baliqchi tumani Chinobodga olib kelib ustanovkasini qildik. Akalarimiz o'zlari musofir yurt yurishib, bizni kanalimizni muntazam ravishda kuzatishib, o'zlariga yoqqan fasondagi, dizayndagi uzum tokni zakaz qilishganda, Xudo xohlasa, joylariga chiroyli qilib, mana o'zlaring ko'rib baho berishlaring mumkin, o'rnashtirdik. Juda ham chiroyli holatda chiqdi. Albatta, baho berasizlar. Ishlarimiz yoqsa, bittadan layk bosib qo'yishni unutmaysizlar. Aziz yurtdoshlar, kimga shunaqangi sifatli temir toklar, temir darvozalar, bunaqangi temir reshotkalar kerak bo'lsa, bemalol ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Endi bu o'rnatgan ishimizni bir qator ma'lumotini bersak, qanaqangi materiallarda yasaldi, qanaqangi firmalari necha metrdanga tushdi, tepasiga nimalar svarkalandi va qanaqangi gullardan foydalandik. Hozirgi kunda bu temir toklarni, навес larni kvadrati necha puldan necha pulgacha bo'lyapti? Albatta, to'liq ma'lumotlarini videoni oxirigacha ko'rsalaring berib o'tamiz. Aziz yurtdoshlar, bu uzum tokimiz размер idan boshlasak, mana shu eniga 6 metr, uzunasiga 15 metr размер da bo'ldi. Endi mana shu ustunimiz 6 ta ustun tushgan 15 metrga. Endi xonadon egalari o'zlari, akamiz, "Ustaka baquvvat bo'lsin, ertaga yaxshi xizmat qiladigan, sifatli qilib bering", deyishgandi. O'zi aslida ko'pincha 4 metr, 4,5 metrga qo'yiladi bu ustunlarni oralig'i. Va biz hozir bu ustunni 290 размер ga qo'yib chiqqanmiz. Mana shunda 6 ta ustun tushdi 15 metrga. Va mana shu burchak gullarini sal yaqinlashtirib, shu operator akamizga iltimos qilib qolamiz. Bir qator ko'rsatib o'tsangiz. Bu ham juda ham bir chiroyli, богатый qilib burchak gullarini o'rnashtirganmiz. Va ustunlari, aziz yurtdoshlar, 8 ga 8 lik ikkilik стена li profillar bo'lgan va mana taglari ko'rishlaring mumkin. Обшивка larni qilib, shu 15 ga 15 брус ga o'xshatib обшивка larni qilib, chiroyli qilib o'rnatganmiz. Endi bu ishimizni, mana shu uzum tokimizni tepa firmalari, aziz yurtdoshlar, mana shu 6 metrga to'qilgan firmalari 1,7 lik стена li 4 ga 2 lik profilda bo'lgan. Ko'rishlaring mumkin. Mana keyin har birini orasi sal yaqinlashtirib ko'rsatsangiz, ham chiroyli chiqishini, ham baquvvat chiqishini hisobini olgan holda 1,20 santimetrga qo'yib chiqqanmiz. Albatta, juda ham chiroyli holatda chiqdi. Endi bu ishimiz, aziz yurtdoshlar, uzum tokimiz xohlashsa ustini tunuka qilib yo leksan qilib yopib yuborish mumkin. Xohlashsa, uzumlar mana tayyor ekan, chiqarib, shu uzumlarni yetishtirib, mevasidan foydalanishlari mumkin. Endi ikkalasiga ham tayyor qilib o'rnatdik. Bemalol tunukani qatirib qo'yilsa, albatta, shu bitta tunuka ishi qoldi. Misol, навес qilish maqsadi borlarga tunuka qatilsa, полный mana shu 100 kvadratlik shu навес bo'ladi. Endi oralariga mana shu 10 lik прут da eshilgan, aziz yurtdoshlar. Shu es gullardan qo'yib va har birini orasiga, oldi orqalariga ромашка gullarni qo'yib, juda ham chiroyli holatda qilib yasadik. Va tepa qismiga, mana shada qismiga, aziz yurtdoshlar, 3 ga 2 lik profilni 1,5 lik стена lisi qotirilgan. Va albatta, baquvvat holatda bo'ldi. Bu ishimiz endi, aziz yurtdoshlar, shu uzum tokimiz 1 kvadrat metri sifatli temir mahsulotlaridan tayyorlanganligini hisobiga 220 ming so'mdan, mana shu mana shotisi bilan birga 21 million so'mga краска si, materiali, xizmat haqisi, olib kelib o'rnatib berish, hamma yo'q ichida, как положено bo'ldi. Mana kelib, bugun ertalabda kelgandik. Mana soat shu 5 bo'lyapti. Chiroyli qilib ustanovkasini qilib bo'ldik. Mana shu holat, aziz yurtdoshlar, zakaz qilsalaring, biz o'zimiz aytilgan manzilga borib, enini, bo'yini, hovlini turish holatini ko'rib, maslahatlashgan holda o'lchab, размер laringni o'zimiz seximizni chiroyli qilib aytilgan materiallarda tayyorlab, bir kunda olib kelib o'rnashtirib ketamiz. Endi mana shu holatdagi навес qilaman deb ko'pchilik zakaz qilishi mumkin. Навес lar 350 ming, 400 ming atrofida bo'lyapti, aziz yurtdoshlar. Mana shu holatga навес qatirilsa, уже shu tayyor holatdagi shu навес ni ramasi bo'ldi desak ham bo'laveradi. Endi hozirgi kunda uzum toklarini, aziz yurtdoshlar, shu yo'llaridan olib kelib bir qator ko'rsatib yuborsangiz, 1 kvadrat metri 150 ming so'mdan 250 ming so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Endi 150 mingligi qanaqa-yu 250 mingligi qanaqa deb savol tug'ilishi mumkin klientlarimizdan. 150 mingliklari, aziz yurtdoshlar, 1,5lik stenali turbadan foydalanamiz. Bizga aloqaga chiqsalaring, har bir summadagi metr kvadrat har xil turda yasalyapti turgan bu ishlarimizni katalogini tashlab berib, albatta o'zlaring yoqtirgan faslni tanlasalaring, kvadrat metri nech puldan nech pulga chiqishini ma'lumotini beramiz va albatta kelishib qolsak, chiroyli qilib xonadonlaringga mana shunday go'zal holatdagi навес, uzum tok, temir darvoza yoki mana bunday reshotka, baryerlarni tayyorlab berish xizmatlarimiz mavjud. Bizni adres, aziz yurtdoshlar, Farg'ona viloyati Bag'dod tumanida. Mana shu kanalimizga kirib yoki YouTube ijtimoiy tarmog'iga kirib, Humoyun usta uz deb yozsalaring, bizni kanalimiz kelib chiqadi. O'zbekistonni har xil tuman viloyatlariga olib borib, ishlarimizni qo'limizdan kelganicha o'rnatib, установка qilib, xonadon egalarini xursand qilib, hojatini chiqarib kelyapmiz. Albatta bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Birinchi qo'ldan arzon va sifatli qilib, eng muhimi, aytilgan materiallarni 100% qo'yib, chiroyli qilib olib borib, buyurgan ishlaringni o'rnashtirib beramiz. Aziz yurtdoshlar, videolarimiz yoqsa, bittadan laykni bosib, ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, xizmatdamiz. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.